alaykum. Men adım Allah Nazar Abbas. Data oku merkezde web dasturlashga asoslangan Node.js kursida o'qib kelyapman. O'qish boshlanganiga 4 oy bo'ldi. Web dasturlashga qiziqish, qiziqarli saytlarni ko'rib, internetdan ko'rib, qidirib, shulardan qiziqish paydo bo'lgan, ishlab ishlashi, shunda strukturasi, shulardan qiziqib, data analysis centriga kelganman. Kursi kelgandan keyin bo'ldi, o'qishdan qo'rqib qoldim, qanday o'qish bir qandaydir endi o'qish qiyinday ko'ringanda o'zimda endi esdan bilmayman. Birinchi keldim, unda bu kodlarni ko'rib, bo'lib turgan narsalarni ko'rib umuman qo'rqmadim endi. Men aslan ichiga kirgandan keyin, dasturlashni ichiga kirgandan keyin xudo shukr yaxshi bo'lib ketdi. O'rgangan vaqtda endi saytning admin paneli, CRM tizimlari, biznes uchun CRM tizimlari, yani Telegram botlar, shunday joylarda ishlayapmiz. Hozir e-commerce sayti ishlayapmiz. Damlar kelsak, damlar havas etaman, to'g'risi o'zim dars o'tishdan esam bilmam, yani yaxshi. Hozir endi asosan endi Node.js'da o'zining funksiyalari bor. Funksiyalarni ishlash tartibini qaytdan o'zimiz rushni ishlatib ishlab chiqaradi. Rushni ishlab qanday o'zimiz chiqaradi. Prost tayni ishlatib qo'ymay, shuning rushni qanday ishlash tartibini nuldan ishlab chiqaradi chiqaradi. Ishina kiruv uchun da chuqurroq kirib ketish uchun. Endi aniq o'zim darajam aytib bilmayman. Darajam birov ayta olmasa, bundaycha kuchliroq dasturchi ayta olmasa, o'zim darajam aytib bilmayman to'g'ri. Biroq o'zim o'ylashim bo'yicha endi o'zima normal bir veb-sayt yapmoqchiman. Bekkenchiman, o'zim Node.js mag bekkenchiman. Admin panel, shunda esa ishlash darajasidan chiqdim. Endi harakatlanish uchun motivatsiya degani shu. O'zim hozir dasturlashda misolga kelsak, motivatsiya shu yozgan kodim, shu motivatsiya bo'ladi tamam. Endi boshida qiynalganman. Bir marta emas, 2-3 marta shu dasturlash shu men uchun emas, ketsammagan degan xiyollar bo'lgan, ko'p bo'lgan. Ko'pchilik odamda bo'lsa kerak menimcha deb o'ylayman. Shunda bo'lgan, lekin oxirgacha bordim, izlandim, netdim, qaradim. Bundan chiqsa izlasa internetda dasturlash bo'yicha nedir ko'p darslar ham hozir kundan ko'payib ketdi, O'zbekistondan dars ko'payib ketdi. Shular izlab netib domladan so'radim. Shit xudo shukr, olib ketdi hammadan vaqtnach. Xudo xolasi endi kelajakda kuchli dasturchi bo'lish, senior darajasiga chiqish, chiqib bir xalqimizga, bir dunyoga desam bo'ladi, bir qanday bir foyda keltiradi degan veb-saytlar, veb-programmalar ishlab chiqish xudo xolasi. Maqsadlarimiz bor.